Mana 2 dona etajni o'tib xohlaysizlarmi? Videoni oxirigacha ko'ringlar, azizlar. Tudor firmasining 70 предмет lik набор ini sizlar uchun скидка ga qo'ydik, hurmatli xaridorlar. Набор imizning ichida mana обзор etib beramiz. 12 dona choy kasasi, 12 dona lov kasasi, 12 dona 7 lik размер dagi ulkan салатница si, 12 dona 7 lik размер dagi tarelkasi, 12 dona 6 lik размер dagi tarelkasi, 4 dona chaynigi, европейский chaynik, 4 dona квадратный ассорти салатовый, 4 dona cho'nqir блюдо si bor, azizlar. Mana sizlar uchun eng chiroyli 9 xil gulni yeb qo'ydik Tudor набор imizdan. Sifatini ham mana sizlar uchun ko'rsatib beramiz, qirib ko'rsatamiz. To'xtang, to'xtang. Mana pichoqda ko'rsatib beramiz sifatini. O, bo'ldi, uka. Mana zerlari konkret, gullar o'chmaydi. Original набор imiz bo'ladi bu Tudor firmasiniki. Aka, подарка ni zona qo'yilish shartlari qanday endi buning? Shu videoga like bosasizlar, 3 tana tanishingizni отметить qilasizlar, Instagram profilimizga подписка bosasizlar, Telegram profilimizga ham подписка bo'lasizlar. G'oliblarni kommentariyada 10 aprel kuni прямой efirda aniqlaymiz. Hammaga omad.